ortalarımı aldı ki ülke çakırsam cildir kimlerde yürüyordu ona. Onayızdan uyarken siz demek? Onamdan uyarken mi? Hazır geç uyarıp gelemem onamdan. Siz onayızdan orkuldeyiz, ben siz bile otuştan orkulamam. Allah bala mınakı yapın. Özü yapın, özü basıp yapın. Sizi koldumuz gerizden gelmez miyelim ki? Benim onamın. Hay iflas, sen özünü erkek deyip yürüpsen mi? Sen erkek emezsen. Anadan cirkendin mi? Sen endi akbedersen deyip. Dilbe boladın mı? Savdayı boladın mı? Oğuzhar boladın mı? Jüldür kimde yürüdün mı? Ne bugün ona mukaddes boladın? Yok, ben yukarıyım. Siz erkek kişi misiniz? Ne bugün hazır anayızı bütün Respublika bo'yicha, O'zbekiston bo'yicha yomonlar o'tirib, sizda achki taqib o'tiribsiz. Mard bo'lsangiz, ko'zoyingiz yechib gapiring. Men aqlim yetgan narsaga sizniki nega yetmayapti? Aqlim yetadi. Siz gapirishingiz shart emas. Agar odam shuncha odam turibdi, gapirsin mayli. Gaplarni gapirmagan bo'lsa. Bu bola odam bo'lmaydi. Odam bo'ladigan odam bu televizorga chiqib, onamni or qilaman deyishi o'zi bir aql bo'lyapsa ko'pchiliklaringiz, lekin ichingizda bir normallik gap eshitmayapman to'g'ri. Global TV. Efirda gap chiqdi tok shousi va bugungi mavzuyimiz onasidan or qilganlar deya nomlanadi. Onasidan or qilganlar bugungi mavzuyimiz tomoshabinlarimiz uchun eslatib o'tamiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Avvalo hammalarga. Ona siz uchun kim? To'g'risini aytsam, bu yerda loyihaga hali men bu ona haqida bo'ladi deb ham o'ylamadim. Bu narsa uchun kelmadim men. Hozir bu yerda ona bo'lib ketyapti, men o'zim tushunmay qoldim to'g'risichi. Menga adminlar bilan bunaqa gaplashmadim men bu yerga ko'rsatuvga kelish uchun bu ona to'g'risi gap bo'ladi deb o'ylamadim. Hozir achki taqib to'g'risi chiqarishdi, men umuman bilmadim to'g'risi ona haqida bo'ladi, boshqa narsani umuman. Nimaga bu yerda hamkasbingizga savol berganlarda bunchalik hayajonlanib ketyapsiz? Biroq sizni javobingizni eshitish xoladik. Ona siz uchun kim? Nima desamikin? Yo'q. Nimaga onasini bunchalik gapiryapti, to'g'ri bilmadim men. Reklama qilyapti. To'g'risi men aktyor emasman. Bu hayajonlanish bo'ladi baribir. Bu yerda sahnaga birinchi marta chiqyapman, to'g'risi. Aktyor bo'lganimda balki hayajonlanmasdim, bunaqa terlamasdim, boshqa bo'lmasdim. Lekin onangiz gapiryapsiz, reklama qilib chiqyapsiz bu yerda. Siz bilmadim. Keyin tushda tushasiz. Onangiz yo'qotganda bilasiz, haqiqiy bir hayotda achchig'i hayotni azobini shunda tatib ko'rasiz. Uyga borsangiz issiqqina ovqatni tayyorlab o'tiradigan, choyni tayyorlab o'tiradigan, sizga issiq joyni tayyorlab o'tiradigan odamni yo'qotganingizda bilasiz. Shunda onangizni qadriga yetasiz deb o'ylayman men. Adib bobo, bitta savol bilan murojaat etaylik. Nima sababdan bu darajada onangizdan so'zlaringizdan g'azabdasiz? To'g'risini aytsam, maktab paytida ham o'rtoqlarimni oldiga uyga chaqirsam, jildir kiyimlarda yurardi ona. Yoshligimdan shunaqa. Bu or qilishga kiyimi bo'lardi bo'lmasam. To'g'risini aytaman, onam otam olamdan o'tganlar. Onam o'zi katta qilganlar meni. Balki sotib olishga kiyimlari bo'lmagandir. Kiyimlari bo'lgan. Lekin nima desam, kiymasdi, bilmadim nimaga. Hayronman, kiymasdi. Yonimda xijolat bo'lardim, shunaqa xijolat bo'lardim. Siz hech aytganmisiz, onajon, siz chiroylisiz, sizga chiroyli kiyimlar yarashadi degan gaplarni aytganmisiz? Bilmadim endi. Do'stlaringiz onangizni bu ahvolda yurishlarini ko'rib masxara qilishgan? Kulishardi ustimdan. Onangizdan uyalgansiz demak? Onamdan uyalganman. Hozirgacha uyalib kelaman onamdan. Shu yerda bir savol bersam-da, sizga do'st muhimmi yo ona muhimmi? Keling, hozir savoldan oldin siz nima sababdan joyingizni o'zgartirdingiz? Marhamat, mikrofonni olib olasiz. Assalomu alaykum. Hurmatli onalarimiz kelibdi, hurmatli televizor qarshisidagi onalarimiz. Hozir men hayajondaman. Men muxbirman, jurnalistman, aktrisa emasman. Lekin agar ozgina xatolik o'tsa gaplarimda onam kechirsinlar. Onalar kechirsinlar. O'zbekistondagi, dunyodagi onalar kechirsinlar. Bu xudbinlik emas bu. Bu vahshiylik. O'zim ham onaman, ikkita nafar farzandimni katta qilyapman. Bitta nogiron bolani boqib olganman ona sifatida. Bu narsani aytishga, sizning oldingizda da gapirishga menda kuch qudrat yo'q, chunki ona bo'lganim uchun. 9 oy vujudimda farzand katta qilganim uchun, ona jonim jonini men uchun fidolar qilib, sochlari qora, sochlari oqargani uchun, ko'zidagi yoshlar ketgani uchun nurlari, chiroyli go'zal yuzlari qarib, meni katta qilgani uchun men ona haqida gapira olmayman hozir. Kechirasizlar meni. Tushundim, men tushunyapman to'g'ri. Sizga ham
almashtirib oldingiz, joyingizni hozir u yoqqa o'tib oldingiz, bilmadim. Gaplarimni qanaqa tushunyapsiz? Menda shunaqa narsa bo'ladi. Siz onangizdan or qildingiz, men siz bilan o'tirishdan or qilaman. Menga uni qizig'i yo'q, to'g'ri sopi. Sizni oldingizga kelmaganman, men hozir prosta gapiraman, men chiqib ketaman keyin. O'zim yo'llarda sizlarning gapinglardan men o'zimga qanaqadir yaxshiroq husnul olsa chiqaradigan odam emasman. Xo'p, gapiring gapingizni. Nima maqsadda, nima ichingizdagi sizni qiynayotgan gaplaringiz bor? Eshitamiz hammamiz. Institutga kirdim. Hozir institut o'qiyman. Qaysi ona kelib turib institutga kelib turib patir tarqatadi? Patir qurt tarqatadi. Qurt tarqatib, patir qurt tarqatib yuribdi, qurt sochlarim orasida. Men nima deganman u yoqqa? Men oilam sharoitim zo'r deganman aytdi. Chunki baytda yaxshi kiyinib yuraman, men yaxshi yuraman. Onam ketidan keyin institutga kelib patir tarqatib yuribdi, qurt tarqatibdi odamlarga, meni so'rabdi. Hamma narsa bo'lgandan keyin meni oldimga kelib gapiryapti-da, men seni oldinga keldim, institutga bordim, topolmadim o'g'lim deyapti. Nima shu yerga mumkinmi? Mana men o'zim uzr, meni ham o'g'illarim bor. Gapiring, gapiring. Lekin sizchi? Bu bilan bahona qilmang. Bu onasini yomon ko'rish emas. Qaytingiz sizni hurmat. Nima qildi? Patir tarqatdi. Nima yomon ish qildilar qani? Xo'p, yomon kiyim kiyibdilar. Bu bahona emas-ku. Siz o'zingizni oldinchi shifokorga ko'rsating. Siz sog' emassiz. Sog' bola buni qilib gapiring. O'zingizni bosib gapiring, o'zingizni bosib gapiring. Opa, sizga qo'ldimizga yuzlanganimiz menimcha. Men ham onaman. 6ta o'g'lim bor mani. Gapirayotgan gapingizni o'zingiz bunday ana qilyapsizmi? Nima deyotganingizni? Mana qarang, hayotimda bitta narsa bo'lgan. Sizga kim haq berdi onani yomonlashi? Butun hozir sizni bilasizmi? Respublika ko'rdi. Ana bo'ldi, o'zingizni bosib gapiring bo'ldi. Bu yo'q. Mana hayotimda bitta voqea bo'lgan, sizlarga aytib bersam, 9-sinfda bitirayotgan paytimiz bo'lgan. Hammani akalari, opalari, ota-onalari sovg'alar bilan kelishgan. Bir kun oldim men onamga aytyapman. Ona, ertaga 9-sinf bitiruvimiz, biror nima olib chiqing desam, onam o'zi topgan puliga yerdik, ichardik, ijara berardik, shunga o'xshash. Nima qilasan, bir kunlik bitiruv o'tadi, ketadi, oshiqcha pul sarflab nima qilamiz? Shuni evaziga 2 kilo go'sht olib kirmay, mazza qilib yeyaylik derdi. Men xomush bo'lguncha ketdim. Baribir o'rtoqlarim oldida anaqa bo'laman ekanda. Ertasi kuni yana chiqdim. Bog'chada ishlarda oldimiz dedi. Oya chiqasmi dedim. Desam, senga kecha aytdim-ku dedi. Xomush bo'lib qaytib chiqdim. Haligi joyda. O'rtoqlarim hammasi endi turishibdi. Bitiruv oqshomi bo'lyapti, tugadi-da. Bitiruv oqshomida hamma ota-onalar kelyapti. Men bo'lsa, ishonasmi, ko'zimda jikki yosh bilan turibman. Haligi joyda nima qilishni bilmayman. Otam bo'lmasa, akam bo'lmasa, bitta onam menga shuna qilsa deb o'ylanib tursam, bir payt ro'paramda onam katta gul bilan ayiqchani ko'tarib turibdi. Haligi joyda. Men seni o'ksitib qo'yarmidim, shuncha payt o'ksitmadim deb onam 2 kun, 3 kun oldin olib kelmanda yashirib qo'ygan ekan. Bolam otam yo'q deb o'ksimasin shu narsani deb olib kelib menga faqat aytmagan ekan, surpriz qilmoqchi. Men bo'lsam onamdan xafa bo'lib o'tiribman. Meni onam chiqmadi shu yerga deb. Qani endi meni onam patir tugul bitta non olib kelib tarqatsa ham, menga olib kelib tarqatsin shu patirni. Men rozi edim, ochig'i. Bizga bir SMS yetib kelgan, shu bolani kiyimlarini yechib ko'chaga haydash kerak. Shunda o'sha juldur kiyimni qadriga yetadi degan fikrlar taqdim etilibdi. Assalomu alaykum. Mana hozir shu o'g'ilchani gaplarini eshitib o'tirib, mana salkam inningga bir 42 yil bo'lar ekan onamni yo'qotganimga. Xuddi kecha yo'qotganday. Men o'zim o'ylardim, qanaqa qilib men onasiz yashayman deb. Xudo bergan kuni ko'zimdan yosh dur tushardi. Kimni ko'rmay ko'chada oyin yaxshimi desa yig'lardim. Chunki bilmaganlar bor, bilmaganlar bor. Endi qarang, ona. Onadan aziz inson bo'ladimi? O'ziga yemi farzandiga beradi. O'zi kiyimi farzandiga qiladi. Balki o'sha bolajonni onasi o'zidan ayab bolamga bo'lsin deb shu darajaga yetgandir. O'sha o'ziga qaramagani, bolamga bo'lsin deb o'qishiga borib tarqatgani. Men o'ylaymanki, hali bu bolam tushunadi. Inson ichidagi dardlarni chiqarishiga va uni qorong'ulikdan yorug'likka olib chiqishda
işte hazır kunda psikologlarımız cüdiyem maşakati uzlarına faaliyetleri bilen halka, adamlarga, yurttaşlarımızga yordam berip geliş yaptı. Bugünkü kursatuvimizga biremiz ikkita psikologimizni taklif etganmiz. Marhamat, Sher Muhammad aka, Sanjar aka, savollaringiz bo'lsa qahramonimizga berishingiz mumkin. Ularni javoblardan balkim qandaydir xulosaga kelarsiz. Sher Muhammad aka, sizdan boshlasak, nima uchun bu bolada shunchalik darajada agressiya bor? Sözlerini eşittiğiniz bir gaplaşıp koyayım, belki bu yerde başka bir muamma vardır. Bu yerde başka muamma buluşu mümkün. Men bularını hazır ağırlıklarını, yüreğin ıstıraplarını sezip durupman. Şunun için hem men hazır bularga hiç narsa demeyim ben. Alam bilen ham, nafrat bilen ham karamayım ben. Barıça kabul kılaman, çünkü bularını şu halatki gelişigi ham malum bir vaziyatlar, ma'lum bir muammolar sabab bo'lgan. Chunki bu hayotda hech bir inson yomon emas, hech bir inson yomon bo'lib qolmaydi. Albatta men buni hozir sizga to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda aniqlab bera olmayman, chunki bu nima deydi, sirli ishlanadigan mavzular. Sher Muhammad aka, savolim bor. Bu bola bilan agar ishlasangiz, qancha muddatda mana shu fikridan qaytara olishingiz mumkin? Qaytadimi yoki qaytmaydimi? Onaga nisbatan mehr uyg'onadimi yoki yo'qmi? Shu narsa menga juda ham bir qiziq. Agar o'zlari xohlasa, bir oy. Xohlamasalarchi? Xohlamasalar bu cho'ziladi. Turg'un deb murojaat qilaman, ismingizni o'zgartirganmiz. Hech xohlaganmisiz onangizga nisbatan mehringiz uyg'onishini, uni yaxshi ko'rishingizni aytishini, qarab turib ularga achingan holatlaringiz bo'lganmi? Yo'q. O'rtoqlarimdan qiyos. Endi achki tahoyimman, shuning uchun. Yo'q, hech qisi yo'q, buni tushunamiz. Endi to'g'risini aytsam, o'rtoqlarim ko'pchiligi mashinada kelishadi-da, mashinada kelishadi. Men qishloqdan kelganligim uchunmi bilmadim. Har safar xijolat bo'laman. Lekin obro'yimni shu yo'qotmaslik uchun men uydagilarni yaxshi bizneslari bor degan maqsadda gapirganman-da ko'p. Qarang, o'sha mashinani sizga onangiz olib berishga majburmi? Mening xiyosimda harakat qilsa bo'lardi lekin. O'zi otasiz o'sgan ekansiz. Onangizning orqasida menimcha shunday kiyinib o'tiribsiz. Bizni studiyamizgacha ham kela olmagan bo'lar edingiz agar onangiz bo'lmaganlarida. Bu dunyoga kelmagan bo'lardingiz. Ularni qo'yaylik. Sababchi bo'lgan xolos kelishim. Men hayron qolyapmanki, siz shunday fikr bilan onan shundagi onaga nisbatan bo'lgan mehr, e'tiqodi, hurmati shunaqa bo'lib tursa-da qanday oliy o'quv yurtida o'qib turganingizni men hayron qolyapman. Hozir bizga bir SMS yetib kelibdi. O'sha bolaga qanday yetib kelgan bo'lsa, shundayligicha o'qib eshittirishga harakat qilaman. Hoy iflos, sen o'zingni erkak deb yuribsanmi? Sen erkak emassan. Onadan jirkandingmi? Sen endi oqpadarsan deb. Hozir men o'tirib juda hayron bo'ldim de. Bolam, siz kontraktni o'qiysizmi yo o'zingiz o'qiysizmi? Budjetni o'qiysizmi? Kontrakt. Kontraktni kim to'laydi? O'zim ishlayman, harakat qilaman. Onangiz sizga yordam beradilarmi yo'qmi? Yetmaganiga uydagilardan olaman. Onangiz yordam beradilarmi yo'qmi? Yordam beradilar. Lekin oddiy ish qiladi-da. Lekin qo'ldan keladi eplasa u narsani. Menga qarang, bitta narsa-da, mana inson har doim bir ongli mavjudotdek hamma narsani o'ylab turib gapirish kerak. Hozir siz atrofingizdagi do'stlaringizga, atrofingizdagi o'rtoqlaringizga qiyos qilyapsiz. Vaqt soat keladi, hali bir kun borib tushunasiz, bolam. O'sha o'rtoqlar sizni og'ir kuningizda hech qachon yordam bermaydi. Hozir faqat sizga yetishi mumkin. Bizada bunaqa holat, chunki bularni hayot davomida ko'rib kelyapmiz-da. O'shaning uchun siz hozir azgina fikr qilishingiz kerak. Birinchidan, sizni Alloh shunchalik qilib oyoq qo'l bilan yaratganiga shukr qilishingiz kerak. Onangizni shu darajaga yetkazganiga shukr qilishingiz kerak. Balki onangiz kamtaring insondir. O'shaning uchun o'sha juldur bo'lsa ham kiyimimni kiysam, 5 smaytga to'plasam de shu bolamni o'qitsam degandir. Siz balki u tomonlarni yetmayotgandirsiz. Yana o'zingiz bilasiz. Lekin hali ham bo'lsa kech emas. Onalarni hali bir kun buni etishganda o'tgandan keyin uni voy onam uchun ko'p holatlar bordi. Ko'p bola aytadi, onam uchun osh beraman, onam uchun u qilaman. Onani tirikligida qilish kerak. Hamma narsani tirikligida qilish kerak. Vaqt soat kelib siz ham ota bo'lasiz, ona bo'lasiz. O'shanda borib yetadi. Ungacha siz hozir tushunmaysiz. Siz faqat bitta narsani esingizdan chiqarmang. Do'stlaringiz siz uchun vaqtinchalik.
ertaga o'zingiz hayot yo'lingizni boshlaganingizda keyin aytasiz unda kech bo'lishi mumkin. Bu mavzuga hamma narsa qilib berishga harakat qilaman. Bolalarim uchun hamma narsa qilib beraman men, xudo xohlasa. Va qo'shimcha faqat katta gapirish kerak emas. Avvalan boshqa xudo biladi. Kerak menimcha. Hozir bir daqiqa. Jonli efirimizni kuzatayotgan muxlislarimizdan juda ham ko'p SMS'lar kelmoqda, chunki bu mavzu ko'pchilikning yuragini titratib yuborgani turgan gap. Dod degim keldi, yig'ladim, nahotki oq sut berib o'limni bo'yniga olib dunyoga keltirgan Muniz onajonidan or qilsa. Hali qaytar dunyo, o'g'lidan qaytadi. Sendagi farzandga o'g'limni qo'liga tushsang adabingni chiqaradi, g'azabda o'tiribdi. Ming shukr qil sendakalarni yer ko'tarib yurganiga. Jamila opa bizning doimiy muxlislarimizdan biri Chirchiqdan yuborgan ekan. Va yana bir SMS bizga yetib kelgan 3333 abonentidan. Aynan ushbu abonentimizni, bizni muxlisimizni yo'llagan SMS'larni boshidan oxirgacha o'qib eshittira olmayman, sababi efirimiz qonun qoidalariga mos kelmaydigan so'zlar bisyor tarzda taqdim etilgan. Bu qahramon onimiz tomon. Ozginasini o'qib eshitaman. Avvalambor bunaqa ko'rsatuvlarni ko'rmas edim, ko'zim tushib qoldi. Nima derdim? Shu iflosni ham odam tuqqan-ku deydilar. Yana bir muxlisamiz yozibdilar. Iltimos, kechirim so'rasin onalaridan, debdilar. Onasiz xor bo'ladilar-ku. Onadan or qilgan inson inson deb bo'lmaydi, debdilar. Keling, bir insonni yomonlasak u yana ham agressiv holatga kelaveradi. Uni aksincha yaxshi yo'lga boshlashimiz kerak. Sanjar aka, bu borada nima deysiz? Assalomu alaykum. Haqiqatan hozir mana o'tirib, ukamizni aytayotgan so'zlarini bir psixologik analiz qilyapmanda. Bitta savol bo'ladi, yana onalariga bo'lganda, onalar bilan suhbatlashib, xulq-atvorni o'rganganimda bir konkretni sabab keltiraman. To'g'ri, tangani ham ikkinchi tomoni bor. Da, ikkinchi tomoni bor. Hozir mana misol uchun deylik, mehr ko'rgan farzandda bunaqa qahr bo'lmaydi-da. Agar mehr ko'rmasak, mana shunaqa qahr o'rni egallab qoladi. Bu yerda hozir onani ayblamoqchi emasman. Tangani nima qilmaylar? Sabab qidiryapman. Nima sababdan? Keling, Turg'undan so'raylik. Turg'un, hozir aytayaptilar, mehr yetishmovchilik oqibatida mana shunday agressiv holatga tushib qoladi farzand katta bo'lganida ham. Mehr bermagan bular, yaxshi gaplarni aytmagan bular. Boshingizni sipalab. Yosh bola ko'radi onam, hozirgacha mana. Hozirgacha yosh bola ko'radi. Yosh boladek muomala qiladi. Chaqaloqqa ham qilgan muomalasini qiladi hozirgacha. Yosh ko'radi juda ham. Siz gapiryapsiz, aka, onangiz nima qilgan sizga? Bir narsa qilganmi, bir olamdan o'tganmi yo? Gapiryapsiz shunchalik. Onam tiriklar, xudo shukr. Bu aql bo'lyapsizlar ko'pchiliklaringiz, lekin ichilarda bir normalli gap eshitmayapman to'g'risi. Keling, Turg'unbek, hozir bir SMS yetib kelgan, aynan ushbu SMSni o'qib eshittiramanda siz o'zingizni fikringizni e'lon qilasiz. Bu bolaga tarbiyasiga ming la'nat. Shu bolani qaddi tik bo'lishi uchun onasini qaddi bukilgan. Aynan shu bukilgan qadlar uvoli ursin deyaptilar. Sizni qarg'ayaptilar. Yo'q, menga qarang, siz erkak kishimisiz. Nimaga hozir onangizni butun respublika bo'yicha, O'zbekiston bo'yicha yomonlab o'tiribsiz-da, achki taqib o'tiribsiz. Mard bo'lsangiz, ko'zoyingiz yechib gapiring. Siz o'sha kursdoshlaringiz, institut rektorlaringiz ko'rsin, kimga o'qitib, kimga dars berayotganini. Kelmoqchimasiz, menga qarang, nima bo'lgan taqdirda ham to'xtang. Gapimni eshiting. Nima bo'lgan taqdirda ham o'sha onangiz hozirgacha nima bilmasam erkak bo'lsangiz, o'sha kontraktga pul olasiz onangizdan. Nimaga o'shalarga kiyimga pul olasiz? Qatta beradi mashinani. Mani o'g'lim 38 ga kirdi. Mana 2 yil bo'ldi, 1 yil bo'ldi mashina olib berganimizga. O'zi ishlab oldi. Lekin shu paytgacha velosipedimiz ham yo'q edi. Mana o'qidi, kontraktni o'zi to'lladi, erkak o'zi to'laydi-da. Lekin onani qoralash kerak emas. O'sha onangiz sizni detdomga tashamapti. O'sha onangiz sizni mustiyaga yoki bir ariq bo'yiga otvormapti suvga. Boya yetkizib chaqaloqdek ko'rayotgan ekan. Chunki sizni haligacha yaxshi ko'radi. Turg'unbek juda ham ko'plab yurtdoshlarimizdan bir xil tarzdagi SMS'lar yetib kelgan. Hammasini o'qib eshittirishda bizda muammo bor, sababi vaqtimiz yetmaydi. Iltimos, kechirim so'rasin onasidan degan SMS'lar juda ham ko'p. Hozir ekspertlarimizning fikrlarini, xulosalarini eshitasiz va oxirida qarorni o'zingiz chiqarib kelishingiz. Turg'un, qarang, yana bir narsa bor-da, Turg'un. Onangiz nima ish qiladi bilmadim, lekin mana onam bog'chada ishlagan. Savdogarlar edi. Bog'chada ishlagan, eshiting, mana
iltimos, bog'chada ishlaganlar, payshanba, yakshanba bizda Andijonda bozor bo'ladi. Bozorga chiqqanlar, shanba kuni bizda liva deb qo'yishadi, kunlik ishga chiqqanlar, kunlik ishga chiqqan. Kunlik bitta birovni uyga borib, masalan, uyga emas, dehqonchilik, shol ekamiz, shol o'toqchilik qilib shu 15 ming, 20 ming pulga shu bolamga biron nima olib beray deb chiqqanlar. Eng achinarlisi menga eng alam qiladigan nima aytaymi? 2 yil oldin vafot etishi etadigan kuni to'shakda mixlanib yotgan paytda xolamni o'rtanchi qizini chaqirganda, "Oydin, bu yoqqa kelgin" dega. Kelganda sekin bolishini qatidan plastigini olib, "4 oylik oyligimni to'pladim malonga. Men o'lganimdan keyin shu yuvguchilarga, bir anaqalarga ishlatib qo'yishmagin buni. Olimbegimga berish abid qilib yursin shunga" dega. "Mendan keyin yana och qolib ketmasin. Hammalaring qarab yurisha" deb oyim o'zi vafot etyapti. Bu dunyoda haligi nima desa bo'ladi, o'zini ertangi yuvguchi yo boshqa narsasiga bersa bo'lardi shu narsani. Men demoqchi bo'lgan joyim, men onamdan shu paytgacha siz bozorga chiqqansiz. Savdo qilganda ham o'zi savdo qilmagan, yordamchi bo'lgan kimgadir. Kimnidir qo'lida ishlagan. O'sha paytda ham 15 ming so'm, 6 ming so'm u paytda pul katta edi. Shunaqa pul ishlagan. 4 ta somsa kelardi kechki payt. Charchadim, shuni yeb yotgin derdi. Yeb olib 4 ta somsaga qornim to'ymasdi. Qornim to'ymadi da desam, keyin "Ha bo'pti, o'zing biron nima qilarsan" derdi. Bir kuni shunaqa bo'lgan. "Biron nima qilib yersan" deb, "To'xta, sumkam olib kel" degan. Sumkasini olib kelsam, yarimta prashkasi turibdi. "Shuni senga olib qo'yuvdim" deyapti. "4 ta somsa menga olib kelyapti. O'zi 4 ta prashka yeyapti. 4 ta prashkaning yarimtasini ham menga olib qo'yyapti. Mana ona nima uchun kerak o'zi aslida. Men demoqchi bo'lgan joyim sizga, qani agar men siz o'rningizda bo'lsam, hamma dunyoyimni ham, hamma narsamni beraman onam uchun. Agar hozir qaytib olish imkoni bo'lganda onam uchun. Qarang, bir savol beraman, faqat to'g'risini ayting. Bir nechta ishlarni qilgan ekanlar sizni boqish uchun. Hech shunaqa holat bo'lganmi? Ulardan orlangan, uyalgan vaqtingiz, hech ko'nglingizdan bir zumga bo'lsa-da. Men onamdan shu paytgacha orlanmaganman. Sababi nega deganda, onam men birinchi ro'zg'oridan keyin ikkinchi ro'zg'or qilmagan. Sababi o'gay otani qo'lida qiynalmasin, bu o'gayligini sezmasin degan maqsadda. Lekin kunlar kelib, rahmatli buvim o'tgandan keyin oyimni ikkinchi ro'zg'orga turmushga berishgan. Turmushlar yolg'on yashiq bir nimalar bilan eplab berishgan, sababi uydan chiqarish bo'lgan. Oyim ikkinchi ro'zg'ori o'xshamasdan qaytib kelgan paytda yuki bilan katta eshikka qaytib kelgan, eshik shunday yopilgan. "Sani farzanding o'g'il bola ertaga uy joyini talashadi, kiritolmayman" deb oyim ko'chada turgan yuki bilan. Shu paytda o'zimizni tog'amiz, yana boshqa xolamizikida bir hafta turganmiz. Oxiri ijaraga olib, ijaraga chiqib ketgan. Do'p tikib kechki payt bilan kunduzi bilan shuna qilib kun o'tkizgan. Men nima uchun endi shuncha qiynalgan onam uchun men nima uchun orlanishim kerak? Savol. Men nima qilib berdim unga orlanish uchun? Men avval biron nimani zo'r qilib qo'ygan taqdirimda hamda men oddiy bir kecha alla aytib bedor o'tkizgan tunini bir haqqini ado qila olmagan odam nima uchun orlanishim kerak? Qancha gapirsak ham shuncha kam. So'zlar bilan ta'riflab bera olmaymiz aslida onalarimizni. Karimjon, juda ham ta'sirlanib o'tiribsiz xuddi men kabi. O'zim Andijonlik 19 yoshman. Xuddi bu bola bilan tengmiz. Kontraktda o'qiyman. 4 ta o'g'ilmiz. Ota-onam, misol meni ham oddiy oila, oddiy kiyimlarda, maktabdan kelayotsam kutib olardi. Lekin hozir bu bolani eshitib, o'zim bilan teng bo'lsa ham, men bu bolani o'zimdan 15 yosh kichkina bola deb tasavvur qildim. Chunki gapirayotgan gaplari juda ham yosh bolani gapi. Balog'atga yetgan inson sifatida bunday gaplarni gapirish uyat. Misol uchun men onamdan hech qachon uni uyalmayman. Qanday bo'ladi? Misol men andijonlikman, xuddi shu bolani narsasi mana uyimdagilar ko'rgani kelsa, kurt kurta, pirivaldan, patir olib kelishadi. Misol, men o'zim xursand bo'lib turib, kursdoshlarimga olib boraman. Mozor bosdi, uyimni olib ketdi. Mana iltimos, kamroq qo'ysin gapingizga iltimos. Yo'q, shunchaki siz nima deysiz, noto'g'rida. Yo'q, gapingiz siz gapirmang, men tengqur ekansiz-da, bo'libmi? Yo'q, siz meni aqlim yetgan narsaga sizniki nega yetmayapti? Aqlim yetadi. Siz gapirishingiz shart emas. Bu odam shuncha odam turibdi, gapirsin bari. Lekin siz gapirmang. Yaxshisi onalarimizdan eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Men bugun voqea to'g'risida gapirmoqchiman. Ko'zim oldida bo'lgan narsa bu. Bitta ona farzandini viloyatda yashaydi-da, uni o'qitib, yaxshi joylarga kontraktlar bilan o'qitib, yaxshi joyda katta odam bo'lib, boyvacha bo'lib ketdi u. Keyin qishloqdan oyisini olib keldi yashashga. Oyi, endi biz bilan yashaysiz. Xudoga shukr, qurbim yetadi sizni boqishga.
Fakat anaqizi imijiz o'zgartirasiz dedi. Borib kiyimni olib berdi, sochlarini kestirib, yuzlarini, qoshlarini terib, hamma narsa, hamma yoqni o'zgartirib, endi qishloq ayolidan shahar ayoliga aylantirdi. Keyin u ayol aytdiki, "Bolam, men seni shu darajaga yetkazdim, o'qitdim, shu darajaga yetkazdim. Endi sen mendan or qiladigan bo'lib qoldingmi?" Bir hafta turdi shu uydada, endi baribir qishloq bilan shahar yoqmadi de unga, bu anaqa o'rganmagan-ku shu narsaga moslashmagan-da. "Yo'q, men sen bu narsaga men rozi emasman, bolam, men sen bilan yasha olmayman. Men sendan juda ham xafaman. Sen mendan or qilganing uchun men sen bilan hech qachon yashamayman. Men o'zim qishlog'imga borib, o'sha o'zim holimga qaytib, erkin yashayman" deb shu bolani uydan oysi ketib qoldi. Shu o'rinda savol tug'ildi. Hozir aytayapsizki, mana shu voqeani chiroyli qilib onasiga qaragan boladan onasi xafa bo'lib qolgan. Lekin Turg'un, aytingchi, siz xuddi mana shunaqa vaziyatlarda turibsiz. Onangiz sizdan xafamilar, gaplashasizlarmi? Yoki umuman gaplashmaysizmi? Hattoki mana shunaqa farzand bo'lsangiz ham. Men telefon qilmayman. Onangiz o'zlarichi? O'zlari telefon qiladi. Tushunarli bo'ldi, rahmat. Ikrom aka. Ikrom aka. Assalomu alaykum, avvalambor. Bu studiyaga yani hammaga tashakkur etamiz, nima deymiz. Men nima deyishgan hayronman, lekin nima desam ekan. Bu ona muqaddas, juda muqaddas zot bo'ladi. Nimaki mana mash 18 ming olam yaratchi sababchi bo'lgan sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni ham ona dunyoga keltirgan. Buyuk ulamolarni ham, har qanday podshohlarni ham ona dunyoga keltirgan. Nimaki hozir hayajondan juda og'zim qaltirab chiqyapti. Bu naqa odamman ko'rmaganman. Ona telba bo'ladimi, savdoyi bo'ladimi, o'sar bo'ladimi, juldir kiyinib yuradimi? Nima bo'lganda ham ona muqaddas bo'ladi. Mana ertaga mana 17 noyabr onamni berib qo'yganingizga 1 yil bo'lasiz. Qani mana juldir kiyimda bo'lsa ham onam bo'lsa edi. Juldir kiyimda bo'lsa ham onam bo'lsa edi deyman. Hozir na izlarini topamiz, na xatlarini topamiz uydan. Zormiz onaga. Endi bu bolaga bilmayman, to'g'ri desam men ukam deyishga orlanaman bu bolani. Allohning o'zi insof topib bersin. Bu bola na ibodatiyu, na boshqasi, mana bu odam qabul bo'lmasa ham kerak. Nima deydi? Hozir oldida-da onasi. Oldindan oqqan suvni qadri yo'q deydi. Ertaga balki onasini yo'qotgandan keyin balki qadri yetar. Balki ertaga o'zi farzandli bo'lib, u yoshi bir 70 ga chiqqandami, bolasi bir o'sha paytda bir 40 ga chiqqandami, 50 ga chiqqandan bolasi xavotir olsa, ana o'shanda biladi ona qadrini, ota qadrini. Akrom aka, ana o'sha paytlarda kech bo'lmasmikan? Bu paytda kech bo'ladi, juda ham kech bo'ladi. Kech bo'ladi. Keling, hozir kech bo'lmasam bizda video bor. Uzr, uzr. Men bu bolani hozir o'tirishni ko'rishimdan men fikrim bu bola odam bo'lmaydi. Odam bo'ladigan odam bu televizorga chiqib, onamdan or qilaman deyishi o'zi bir bu menimcha bu hayvon ham onasidan or qilmasa kerak deb o'ylayman. Akrom aka, har bir insonni men uzr, asay bilash ketyapman, o'sha qaltirab ketyapman bu gapni. Men bu boladan o'sha or qilaman, bu boladan men bir dasturxonda o'tirish tasodifan kelib qolsa ham bu bola bilan o'tirmayman dasturxonda. Lekin bizning maqsadimiz salbiy tarafdan ijobiy tarafga o'tkazish, balki har birimizni gap so'zlarimiz bu bolani mehrida, qalbida mehr uyg'otar va onalardan kechirim so'rarlar. Hozir e'tiborimizni monitorga qaratamiz. Kechirim so'rasa yaxshi bo'lar lekin onasidan. Demak, ko'ramiz. Ona de. O'g'lim, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, xola, yaxshimisiz? O'g'limga telefon qilib berasizmi? Telefon urib berasizmi? Nechchi nomer? Mana uda. Ismi Iskandarjon. Aha. Assalomu alaykum. Alo. Alo. Iskandarjon, bolam? Ha, menman, o'g'lim. Ha, bir yaxshi bola bor ekan ko'chada akang. Shundan qilyatirdim. Hop, hop, hoya. Toshkentga keluvdim, bolam. Maksim Gorkiyga. Kvartirangni yoniga Maksim Gorkiydanmisan, bolam? Toshkentga keldim. Ha, keldim Toshkentdan. Kimdan so'rab keldingiz? Biror ko'rgani keling meni deydimi? Sog'indim, bolajonim, sog'indim. Sovuq kunda bir üst boshing yupinmi deb keldim. Nega mendan besiroq kelasiz? Asabimga tegin. Metron tevasida turibman. Metron tevasida chiqa qo, bolam, sovuq, sovuq ekan. Ishqilib o'qishimga bormadingmi, sharmanda qilib bormadim, deyiltimos. Bordim, bolajon, Iskandarjon. Yo,
o'rtoqlariga onam biznesmen degan ekan uyalibdi-da men endi dehqon bo'lsam. Rahmat bolam. Baraka toping bolam. Anjonda eski jinni chuldiroq kiyimlaringiz kiygan. Borida, borida toy bolam borida endi. Bor kelmasga kerak edi bunaqa meni sharmanda qilmay hammaga onam normalniy joyda ishlaydi deb aytganman hammaga narsa tarqatib chiqqan edim sharmanda qilib qaydan bilay kechir meni bolam keyin mendan so'raydi o'qiyapti bolam nima qilayekin deb o'qishga qo'yinglar bo'lmasa men ham Andijonga ketdim o'qi dedinglar Toshkentda kelib o'qidim endi tinch qo'yinglar chiqa qo'y bolam chiqmayman odamlardan so'rasang kechir bolam kechir Yig'lamang, ko'z yoshingiz oqizmang endi menga odamlar. So'rab kelish kerak. Qayga boraman hozir? Anchanga qaytayman, qaytaman anchanga. Kechir bo'pti, xo'p, sog' bo'l bola. Qachon onasi joniga kelib chiqib kelib, qachon uyingizga jo'natib boralasmi yo'mi? Ko'chada qoldim deyapti. O'qishiga boruvdimda uyalibdi-da mendan. Onang abiyoda yig'layotibdilar. Onaga shunaqa muomala qilinadi. Sendan so'rab qilmayman. Uyalma bolam, boshqa bormayman o'qishingga. Agar top bo'lsam bori. Normal gaplashmang bo'lmaydimi? Sizga nima? Mol bo'lay ekansan. Tushundingmi? U seni ayangda, tushunyapsanmi? Xo'p, mana ayam bo'lsa nima qilay? Shu odam bo'lmaganda bo'lmasdi-da sen mol, tushunyapsanmi? Bo'ldi, o'zingizga o'zingizcha erkin bermay uzr so'rayman. Xullas odam ekansan, xullas. Bu siz tozasiz shu yetar. Sog' bo'ling. Juda ham bir ta'sirli ijtimoiy rolik. Aynan ushbu rolik mualliflari studiyamizdalar. Bu mavzuga qo'l urishingizga nima sabab bo'lgan? Assalomu alaykum. Taklif uchun avvalambor rahmat. O'zim muxbirman. Telekanalda faoliyat yuritaman. Bu rolikni olishimdan maqsad men o'zi umuman olganda taksistlikni o'qitiraman, ya'ni jamoat fikrini o'rganish uchun. Bir kuni taksistlik qilayotganimda bir onaxon chiqib qoldilar mashinamga. Farzandi bilan telefonda gaplashyaptilar. Telefonda eshitilib turibdi. Onasiga shunaqa darajada farzand qo'pol muomala qilyapti. Men hayron bo'ldim. Onajon, bu o'gay farzandingizmi yoki o'zingiz tuqqanmisiz bu bolani dedim-da, yo'q, o'zimni bolam. Shunaqa gaplashadi men bilan. Deb gapirdilar. O'shandan keyin biz bu videorolikni olishga qaror qildik. Avvaliga bu videorolikni olganimizda mana ona rolini bo'lib o'ynaganlar. Bu yerda farzand rolini o'ynagan bo'lib o'tiribdi. Olib tarmoqqa joylaganimizda ko'pchilik kommentariyalarda yozyapti. Bizni jamiyatimizda bunaqa farzandlar yo'q, o'ta bo'rttirib olgansizlar. Mana hayotni ko'rib turibmiz shunaqa. Haqiqatan ham isboti mana shu yerda. Muallifimiz bu mavzuni chuqurroq o'rganganlarida sizning ham ijtimoiy roligingizga ko'zlari tushgan. Undan avval esa Turg'un, ya'ni murojaat qilgan bo'lganlar. Keyin biz bu rolini olganimizda men ochig'i tanimasdim bu bolani. Keyin biz uni sahnalashtirganimizdan keyin, o'sha ko'rsatganimizdan keyin mana ko'ryapsiz odamlarning fikrini, reaksiyasini. Ayniqsa yoshlarimiz borib urushib tashayaptilar telefonda turgan bola bilan. Endi men avvalgi bu videoni olayotganimda bolani ko'chada onasiga shunaqa munosabat qilayotganini ko'rsatmoqchi bo'lganman-da. Keyin o'yladim, yo'q, bunaqa qilsak bizni odamlarimiz bolaga nisbatan tan jarohati yetkazib qo'yishi mumkin. Telefonda qilib ko'raylik-chi. Balkim munosabat boshqacha bo'lar degan fikrda olgandik, ko'rdik. Odamlarda hayotda ham reaksiyasi shunaqa bo'ldi, tarmoqda ham shunaqa fikrlar ketdi. Oxir bu rolikni sahnalashtirganiga ishonmay ham ko'pchilik yozdi. Haqiqatda o'sha bolani topsam, nima qilsam qilaman degan fikrlarni yozishdi. Mana onani o'zlari gapirsinlar. Hozir hayajondan uzr so'rayman. Gaplarim ham yo'q bo'lib qoldi endi. O'zi jurnalistman, gap kelmayapti hozir menga. O'sha rolni menga berganda keyin men o'ylayman, o'zi unaqa yoshim katta ayol onaning rolini ijro etmasligim kerak edi, lekin men onaman-ku. Men o'shani ijro etdim, nega? Yon qo'shnimda ko'rganman onasidan o'rlanganini. Tanishlarimda ko'rganman onasini kaltaklagan bolalarni ko'rganman. Bu meni onam emas, bu xolam deb ko'rsatganlarni ko'rganman. O'shaning uchun bu rolni o'ynadim. Bilasizmi, bu rolni o'ynaganda bizda hech qanaqa ssenariy ham bo'lgan emas. Ortiqcha mablag'imiz ham yo'q edi. 1 soat ichida olindi bu narsa. Tabiiy. Men bir shahardagi bir boyvachcha ona yoki juda hayotidan bir gullagan onani emas, oddiy dehqon onani jonlantira oldim deb o'ylayman. Negaki keyingi kommentariyalarda aytishdiki, bunaqa bolalar yo'q. Kechirasizlar, hamma viloyatlarda bor. Dunyoda bor bunaqalar. O'zim o'shanga guvohi bo'lganim uchungina men ikkita farzand katta qilayotganim uchun qalban o'ynadim, bilmadim bu qanaqa chiqdi. Yoshim ona bo'lib katta bir 60-70 yoshlar onani o'yna olmasdim, lekin baribir biz ham 40 dan oshib endi mana bolalarimiz 20 yoshga kirib o'ynadik. Hozir bu bolaga bitta savolim bor edi. Onani rozi qilish, endi bu onalardan uzr so'rayman. Juda aqllilik qilmoqchi emasman. Onangni rozi qilmasang, Ka'batullohni 10 marta, 100 marta bizib yuborsang ham
Haligi bu degan joyi bor-da, islom din deyam. Bu bolaga haqiqatdan bitta iltimosim, kelinglar shu onasini topaylikda, onasi bilan bir gaplashsin ko'z o'ngimizda, iltimos sizlardan. Ona bu mana shu rolni o'ynab shuni aytmoqchiman, boshqa gapga tilim lol, hayronman, ojizman bir narsa deyishdi. Aynan biz hozirgina tomosha qilgan bu video rolikda sizni o'g'lingizni rolini o'ynagan studiyamiz mehmoni, eshitishimiz bo'yicha siz bu rolni o'ynab bo'lganingizdan so'ng stressga tushib, kasal ham bo'lib qolgan ekansiz. Shunaqa. Bu rolni birinchi ustozim bo'ladi, men o'zim zo'r tvda faoliyat yuritaman, jurnalistman. Aytganda, akimning o'zim xarakterim unaqa emas, samimiy, soddaman. Qanday chiqarib beraman desam, ishonaman dedi. Keyin to'g'risi bu ekranda ko'rinmasdan telefon orqasida turdim. Bu gapni aytayapman, ichimda shunaqa hissiyot o'tyapti. Haligi uchinchi onamga bunaqa munosabatda bo'lmayman o'zim. Stressdaman, bu tugagandan keyin mashinada ketyapmiz uyga, stressdaman, gapirmayman. Kasal bo'lib qoldim, tomog'im bo'g'ilgan. Bir hafta shu muhitda yashadim. Bo'lib ham telefonda gaplashyapman, men bilan gaplashgan bolalar menga so'kinishlar, har xil gaplar gapiryapti, men o'zim gapirganim uchun menga olib g'alati bo'lib ketdim. Lekin hayotda unaqa emasman. Misol uchun ko'chada tanishdi ham, ovozimdan tanib tanishlarim sen bunaqa emassing-ku. İctimai rolikligini bilmasdan, sen bunaqa emassing. Bu rolni ijro etding. Shunaqa etding. Deyishdi, keyin ijtimoiy rolikligini tushuntirdim. Ba'zilar avtobusda bitta ayol tanib, gaplashib ketayotgandim do'stim bilan tanib, urmoqchi ham bo'ldi, hatto. Keyin to'g'ri tushuntirdim, tushuntirdik do'stim bilan. Buni ikkinchi qismini ham ishlaganmiz. Shundan keyin insonlarning fikri o'zgardi va bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bu yerda andijonlik inson rolini o'ynadim va ko'pchilik andijonliklar nega Andijonni qo'shasan degan. Men o'zim andijonlik bo'lib turib, boshqa viloyatni bunaqa qila olmasdim, chunki Shevam Andijon. O'zim ichimdan chiqqan narsani o'ynab berdim. Hattoki ta'sirlanib ketishgan. Albatta ta'sirlanib ketishgan va shu o'rinda onamga rahmat aytmoqchiman. Shunday farzandni albatta tarbiya qilganlar uchun rahmatlarni farzandi bo'lganimga ming shukr aytaman. Karimjon, men bitta qo'shimcha qilaman, uzr so'rayman. Bu rolikdan keyin ko'pgina onalar aytishdiki, rahmat. Menga bolam telefon qildi Rossiyadan. Menga telefon qildi bolam Koreyadan. Ko'pchiligi student bolalar, men ketdim, onamni ko'rgan vodiyga voqe ketdim deyshti. Biz ozgina bo'lsa ham onalarga bolalar yetkazib bera olganimizga xursandman. Feruza opa, marhamat. Assalomu alaykum. Men o'zim 4 ta qiz farzandim bor. 4 talasini uyli joyli qilganmiz xo'jayinim bilan. Lekin o'g'limiz yo'g'iga afsuslanmaysiz. Bunaqa o'g'li boridan yo'g'i yaxshi. Lekin nima deydi, hamma o'g'il bolalar ham unday emas. Sanjar aka? Turg'ubek do'stim, bir savolim bor edi. Mana shu taqqoslashda boshidan taqqoslashga. Mana shu taqqoslash fikrini sizga kim sindirgan? O'zingizni boshqalamdan. O'zimda prosta o'rtoqlaringiz bilan taqqoslashingizni. Endi aytaman desam, ukrop bo'lsa, ukrop sotardi. Meni ham olib chiqib olardi. Yoshida hammani bilasizlar, baribir yoshida bo'lsa ham sevgan odami bo'ladi-da. Xijolat bo'lardim, chiqib turib sotgani, boshqa qilgani. Tushundim. Turg'unbek, mana sizga tavsiya, taqqoslaganda hech qachon o'zingizni birovdan taqqoslamang. Sababi doimo sizdan boy, yosh, chiroyli insonlar bo'ladi doimo. Taqqoslaganda o'zingizni taqqoslang. Mana 19 yosh bo'lsa, sizga 19 yosh berdi. 19 yil oldin yo'q edingiz. Onangiz sabab dunyoga keldingiz. Bu ham bir yutuq. 19 yil oldin tug'ilganingizda eningizda hech bola yo'q edi. Eningizga kiyim bo'ldi. Bu ham onangiz sifatida. 19 yil oldin oliy ta'limga kirmagandingiz. Talaba degan unvonga ega emas edingiz. Onangiz bittagina duo va niyati ila mana bugun talaba bo'lib turibsiz. Sanjar aka, yana bir narsa. Qarang, qanday chiroyli yigitlar. Ko'zlari qishiq emas, qo'llari nima deydi? Soppasoq, oyog'i cho'loq emas. Turg'ubek, bitta savol. Siz o'zingizni kuchli inson deb hisoblaysizmi? Albatta. Tasdiqlab bera olasizmi? Qo'shiq aytaman o'zim. Tushundim. Lekin tasdiqlaganda bitta aytaman, kuchli insonlar, kuchli insonlar. Birinchi navbatda kechirim so'raladigan insonlar kuchli inson hisoblanadi. Menga emas, sizdan hukm chiqazish. Betaga o'tirgan insonlardan ham hukm chiqadi. Sababi biz sizning hayotingiz tarzingizni bilmaymiz. Lekin siz o'zingizni kuchliman dedingiz. Ana shuni isbotlab bering. Bir og'iz mana shu zangora ekranga qarab, onajoningizdan, onajon, ming bor uzr.
Men farzandni kechiring deb ayta olasizmi? Haqiqatan siz kuchli inson bo'lsangiz, isbotlab bering. Agarda siz ayta olmasangiz, siz o'zingizga ma'yit beraman o'shiga. Yo'q, to'xtang. O'zlaridan eshitdim. Ular qo'shiqchi ekanlar. Balki telefonimdan so'rasiz, shu narsa qiziq. Yo'q, mening qizig'i meni tasdiqlay olasizmi? Kuchliman dedingiz. Balki qo'shiq orqali kechirim so'rarsiz. Qo'shiq aytishni yaxshi ko'rar ekansiz-ku. Hozir bilasizmi, bizga yo'llangan minglab SMS'lar, murojaatlar bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan Instagram, Telegram, Facebook, YouTube kanallaridan hamma yerdan bizga hozir SMS'lar kelyapti. Shuncha SMS'lar orasida bitta dona inson yo'qki, sizni yoningiz, siz taraf bo'lgan. Marhamat. Yaxshi gap gapirish qiyin emas. İmkon sizni qo'lingizdan keladi. Sizlardan oldin bitta voqeani aytib beraman. Bizda vaqtimiz ozgina juda ham qisqa qilib aytaman. Xuddi mana shunday onasidan or qilgan, onasidan uyalgan, talabalik vaqtiga muyassar bo'la turib onasidan or qilgan bir qiz ma'lum vaqtdan keyin turmushga chiqqandan keyin uni farzandi bo'lmadi. Farzandi bo'lgandan keyin ham farzandi olamdan o'tdi. Oxir oqibatda u farzandsizlik bilan yashashga majbur bo'ldi. Ana o'shandagina u tushunib yetdi onani qadrini. Onangiz necha yoshdalar? 42. 42? Tasavvur qiling, ertalab uyg'onmadilar. Tasavvur qiling, ertalab uyg'onmadilar. Yo'qotib qo'ydingiz. Oilada nechta farzand bo'lsa-da, onangizga ham telefon qilmaganman dedingiz. Mana hozir qiling, iltimos sizdan. Mayli, qo'ng'iroq qilish juda ham qiyindir, lekin zangor ekran orqali ulardan keling, mana telefonlarini qo'llariga oldilar, balkim fikrlari o'zgarayotgandir, balkim shuncha bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizni, ekspertlarimizni, mehmonlarimizni fikrlari ularni fikrlashini o'zgarishiga sababchi bo'layotgandir. Qo'ng'iroq qila olasizmi? Yaxshi bo'ladi. To'lqinjon, bitta iltimos qilsam maylimi? Marhamat. Marhamat, telefoningizni kutamiz. Ona, siz ozgina gapirsangiz yana. Ko'nglim yumshasin ozgina yana. Ha. Mani aytyapsizmi? Yo'q, bu yo'q. Bolajonim, mana kuchli insonman deyapsiz. Sizni o'zingizni baholashingiz juda a'lo darajada. Demak, siz har bir narsaga qodirsiz, bolam. Shunday chiroyli yigit ekansiz. Siz ko'chada ko'rgandirsiz invalidlarni, oyog'i yo'q, qo'li yo'q, ko'zi yo'q. Qanaqa kullarga tushib qolishgan tushkunlikda sizni hamma yog'ingiz but. Bolajonim, hali ham bo'lsa kechmas. Onangiz 42 yoshda ekan. Keling, qo'ng'iroq qiling. Qo'ng'iroq qiling, hozir vaqtimiz o'zimizga. Mayli, hozir men sizni to'lqin deb aytay. Onangiz allaqachon turmush qilib ketsa bo'lardi o'zini o'ylaganda. Sizni o'ylab, sizni hayot, o'zini hayotini sizga bag'ishladi. Bir bolam eting. Onajon, men sizdan kechirim so'rayman. Bilasizmi, hozir qahramonimiz Turg'unbek juda ham kuchli ekanliklarini telefonlarni ko'rsatganligiga qo'yib hammamizga eshittirishga ham qodirlar. Lekin-chi Turg'un, o'rtoqlaringizni fikrimini ham yashasangiz, u kuchli deyilmaydi sizga. Sizni baholashingiz o'zingizni a'lo bo'lsa, demak o'zingiz kuchga egasiz. Har bir narsaga qodirsiz. Faqat miyangizda siz shuni yo'q qilishingiz kerak. Tezroq qo'ng'iroq qilsangiz, hozir vaqtimiz o'z nihoyasiga yetib qoladi. Onangiz bor ekan, deyarli hamma. Hozir qo'ng'iroq qilib kechirim so'rasalar, ko'pchilikni duosida qolasiz. Albatta, albatta, bolajon, albatta. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alo. Gapiring oyizga. Kechirim so'rang. Mikrofonni yaqinroq tutasiz, telefon. Assalomu alaykum, ona. Turg'unjon, sizmasam bolam. Mikrofonni qo'ying. Turg'unjonim, nega bezovtasiz? Suring. Ko'zlardan yosh kelyapti. Turg'unjon, nega bezovtasiz? Qayta-qayta telefon qilyapsiz. Ona. Bolajonim. Ona, meni kechiring. Nima bo'ldi bolajonim, kechiradigan nima qildingiz? Nima ish qilib qo'ydingiz kechiradigan bolajonim? Yoshligimda berilgan mehringiz uchun Alloh. Allohga rahmat bo'lsin ona sizga. Bilasizmi? Turg'unjon haqiqatan ham kuchli inson ekan. Nimasidan angladimki, bizga aytdilarki, ismimni o'zgartiramiz, Turg'unjon deb ayta qoling. Qarangki, haqiqiy ismlar aslida Turg'unjon ekan. Mana shundan ham bilsa bo'ladi. Bu inson juda ham kuchli irodasi, kuchli inson. O'zingni ehtiyot qilgin, bolajonim. Bolam, o'zim boraman ona oldingizga. Chiqib ol, yo'lga chiqaman, ona sizni yaxshi ko'raman. Mana shunaqa gaplaringiz yurtdoshlar. Onalar
onalarını qanchalik e'zozlasak shuncha kam. Bugun biz maqsadimizga yetdik azizlar. Birgalikda birlashib tomoshabinlarimiz bilan birgalikda. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Biz birgalikda maqsadimizga yetdik. Bir necha daqiqalar oldin aytib o'tgan edim. Minglab SMS'lar bizga yo'llandi. Kechirim so'rasin, ertaga kech bo'ladi degan fikrlar taqdim etilgandi. Mana bugungi boshlangan mavzuyimiz juda ham yaxshilik bilan nihoyasiga. Bilasizmi, bizni ayni daqiqalarda Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmanistondan muxlislarimiz SMS'lar yozishgan va shunday SMS yetib kelibdi. Assalomu alaykum, men Tojikistondan. Shu bolaga ayting, iltimos, hozir ham vaqti bor, uzr so'rasin. Ertaga kech bo'lib qoladi. Yaxshiyam onasi bilan birga yashar ekan, yaxshiyam onasi tirik ekan, debdilar. Va buni qahramonimiz kech bo'lmasidan anglab yetganlaridan biz juda ham xursandmiz. Va bir SMS hozir shuncha SMS'lar orasida bitta SMS meni e'tiborimni tortdi. Assalomu alaykum. Onasi kerak bo'lmasa menga bersin. Meni onam yo'q deb yozibdi. Ana daqiqalarda jonli efirimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizga bugungi mavzuyimizga befarq bo'lmagan barchangizlarga tashakkur deymiz. Niyatimiz xonadoningizdan faqatgina yaxshi gaplar chiqsin. Yana yangi mavzular bahsida sizlar bilan eson omonlikda ko'rishguncha sog' bo'ling deb qolamiz. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar.